Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, qadrli подписчик lar, bizani YouTube ijtimoiy tarmog'ida kuzatayotgan do'stlarimiz. Xudo xohlasa, sizlarga navbatdagi Trekker Premier mashinamizni reklamasini qilib beramiz. 2 kun oldin YouTube'a qo'ygan Trekker Premier mashinamiz reklamaga qo'ygandan 5 soat ichida sotildi. Xudo xohlasa, obunachilarimiz uchun navbatdagisini ham reklama qilib beramiz. Bu mashinamiz ham sotuvga egalardan keldi. Yil ham toza, пробег ham kam и состояние si zo'r. Полный расход lar aytilib turibdi. 2025 yil yanvar oyida salondan olingan, texpasportini 24 bergan, sababi kuzov 24 bo'lganligi uchun. Qo'shimchasini 4-поколение propan gazdan qo'yib qo'yibdilar sizlar uchun, ha, haydashingiz uchun. Запаска bo'llar yerga tushmagan, propandan поколение eng yaxshisidan salondan bir qo'l olib haydalgan. Toshkentdagi Drive Village salonidan chiqqan ekan mashin. 4 dona yumshoq balon bor. Protektorlari top toza turibdi. Premier Plus pozitsiyasi orqanglar заводской ko'ydirilgan, бесключевой lari bor, salonlari аккуратный, laminatsiya ishlari qilingan, сиденье lar электронный bo'ladi, rul qizadi, orqa yoqda сиденье larning hammasi qizadi, 31 ming yurgan. 90 климат контроль, yo'q, 90 emas, климат контроль lari bor, автопарковка si bor, панорамный люк i bor, monitorlari, displeylari katta bo'ladi. Propan 4-поколение, краска 100% родной, hech yerinde salondan, kuzovidan qirchiq, defekt, bo'yalgan, qirchilgan, chizilgan deymi? Shunday yerlari yo'q xullas. Yana 2024 yil ishlab chiqarilgan zavoddan. Narxi do'stlar, obunachilarimiz uchun narx qiziq. Narxini 195 million so'm ega berdi. 196 million so'm bo'lib sizlarga o'tadi xudo xohlasa. Qiziquvchilar bemalol kelaverasizlar. Agar barter mashinalarimiz bo'lsa, barter ham ishlab beraveramiz. O'zingiz mashinalarni olib qolib, hisoblab olib, chiroyli narxda minib ketsangizlar bo'ladi. Keyin videomiz davomida aytib o'ting sizlarga barter kredit variantlari faqatgina Xorazm viloyati va Qoraqalpog'iston Respublikasining ayrim tumanlaridan kelgan mijozlarimiz uchun bor. Sababi kredit variantini asosida boshqa viloyatlarga berilmaydi bizada. Barter mashinalar oladigan bo'lsa, kelib ko'rsatmayingicha biza narx aytib bilamiz. Ko'zimiz bilan ko'rgandan keyin bir baho chiqarib, ana ma'qul keladigan bo'lsa, keyin barter varianti asosida ishlasak bo'ladi. Narxini 196 million so'm aytib qo'ydik. Qiziquvchilar bemalol kelaverasizlar. Niyat etgan, izlab yurganlar like bosib, kommentariyada fikrlaringizni yozib o'tinglar. Biza to'g'risi egalardan kelgan narx qo'yib beramiz sizlarga. Ma'qul keladigan bo'lsa, xarid etib olsangizlar bo'ladi. Xullas, telefon nomerlarimizni qoldiramiz pastda, bemalol bog'lanaverasizlar. Yana sotiladigan mashinalar bo'lsa, ikkisizlar shunday chiroylatib, yuvib, shirib, reklamasini qilib, zo'r baholarda mashinalarni sotib beramiz. Lekin mashinani mana qiziqib turganlar bo'lgan bo'lsa, zo'r. Состояние si ham zo'r. И har taraflama narx ham, kilometrlar ham чётко mashin tavsiya beramiz. Like bosib qo'yinglar, kommentariyada fikrlaringizni yozib o'taverasizlar. Sog' salomat bo'linglar.